Man Siraj akani do'koniga bordim. Aha. 47 mingga kolbasa oldim. Hop. 13 mingga pivo oldim. 35 mingga aroq oldim. Aha. Bor. Kim bilan ichmoqchisizlar endi buni? Bohani chaqirdim, Boha kelmadi. Keyin Bahrom akani chaqirdim. Janob keldi, janob bilan mana managa Mana. 50 50 urib o'tiribmiz mana ЗАГС ga живой. Mana hamma narsa живой. Mana. Qayerda? Mana. Bo'lalayotganda. Mana bo'layotganda menga farqi yo'q. O'zim sog' bo'lay, o'zim boy bo'lay. 100 100 sog'lik uchun uramiz. Mana aka. Bosdik. Давай. Давай. Mana. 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 Qani, qani, qani. Anqa. Ko'rinyaptimi? Oh. Bale. Sog' bo'lingizlar, rahmat, rahmat. E'tibor uchun rahmat deydi-ku.